assalomu alaykum azizlar sizlar bilan bugun judayam mazali chiqadigan yumshoq chiqadigan va tez tayyor bo'ladigan bulochkalar tayyorlaymiz sizlarga yoqadi degan umiddaman qani boshladik birinchi idishimizga yarim choy qoshiqda tuz oltmish gramm to'rt besh osh qoshiqda shakar oltmish gramm сливочный масло yoki margarin va bir dona tuxumni oqini ishlatamiz sarig'ini bulochkani yuziga surtgani olib qo'yamiz va bunga keyin 200 yuz iliq sut keyin 20 gramm ho'ldros yoki bir pachka quruq droj 11 bir bo'ladi pachkada solib yaxshilab aralashtirib olamiz aralashtirib olganimizdan keyin 450 yuz un solamiz menda 450 yuz ketdi ketmaydi deb o'ylagandim 450 yuz ketdi hammasini ishlatdim va yumshoqroq qilib xamir qorib olamiz ozroq ozroq solsalaring unni hammasini solmasalaring yaxshi bo'ladi unga ham juda ham bog'liq xamir qorib bo'lganimizdan keyin ustini yopib oshirgani olib qo'yamiz juda judayam tez ko'tariladi yigirma minutda ko'tarilib chiqadi issiqroq joyga qo'yib qo'yamiz oshib chiqqan xamirimizni mayda zuvalalarga bo'lib olamiz xohlasalaring kattaroq qilib mendek qilib bitta zuvalani yoyib ikkita bulochka chiqarsalaring bo'ladi yoki bo'lmasam bitta bulochkani xamirni mayda zuvalachalar qilib bittadan bulochka qilsalaring bo'ladi mana bunday qilib zuvalachalar qilib olamiz zuvalachalarimiz qancha teng bo'lsa bulochkalar shunchalik bir xil chiroyli chiqadi zuvalalarni endi uzunroq shaklda qilib yoyib olamiz bu bulochkalarni ichiga tvorogый начинка qilsa bo'ladi men oddiy сливочный маслоni surkadim keyin tepasidan shakar sepib chiqdim yoki bo'lmasam quruq mevalarni maydalab solsa bo'ladi har xil начинка ketaveradi jem solsa bo'ladi yoki сугушенный молоко solsa bo'ladi eng osoni eng oddiysi mana сливочный masлоni surkaymiz tepasidan shakarni sepamiz va bulochkani xamirni yoyilgan xamirni teng ikkiga bo'lib chiroyli qilib chekkalarini kesib chiqamiz kesib chiqib keyin bir chekkasidan o'rab chiqamiz judayam oson tez tayyor bo'ladi mana bunday qilib chiqamiz qolgan zuvalalarni bitta kattaroq zuvalani qoldirib qo'yib qolganini ham xuddi shunday qilib yoyib сливочный масло surkab shakar sepib ikkiga bo'lib yana bulochkalar qilib chiqamiz mana maslani surkamiz xuddi shu tariqada qolganini ham tayyorlab olamiz men o'rtasiga qoldirgan xamirimni kattaroq ozgina kattaroq xamir qoldirdim сливочный масло surkab корица sepdim корица bilan ham bulochka juda ham mazali chiqadi yoki bo'lmasa корица корицаni yomon ko'rsalaring yoqtirmasalaring sepmasalaring nam bo'ladi lekin kорица bilan bulochka judayam mazali chiqadi oxirgi kattasi bu kattasini ham uzunroq qilib yoyib olamiz maslamizni surkamiz maslani oddiy yog' surki o'simlik yog'ini surkasalaring ham bo'laveradi farqi yo'q корица sepib shakar sepib o'rab chiqamiz chiqamizchekkalarini kesib olamiz mana bunday qilib oddiy pichoqda kessalarin ham bo'ladi ichiga qaratib qayirib o'rab chiqamiz ana endi yog'langan qolipimizga bulochkalarni terib olamiz bulochkani orasida ozgina ozgina joy qoladi judayam chiroyli chiqadi ana shu ko'tarilayotgan paytida orasi jiccha ochiq qolsa osonroq tezroq ko'tariladi qisilib qolmaydi bulochka tepasini salafan paketda yopib ozgina stol ustida qoldiramiz oshishi uchun oshib chiqqandan keyin tuxumni sarig'iga ozgina suv quyib bulochkamizni tepasiga surkab olamiz va 180 gradusda 30 minutda <imitation> duxovkada pishirib olamiz ertaroq oomanglar o'rtasidagi bulochka pishmay qolishi mumkin yaxshilab qizartirib olish kerak pishib chiqqandan keyin oddiy o'simlik yog'ini surkab yuborsalaring bulochkalaringlar ham yiltillab, chiroyli chiqadi mana bulochka tayyor bo'ldi e'tiboringlar uchun rahmat xayr sog' bo'linglar